Avvalambor, assalomu alaykum shu davramizni bilgan azizlar. Shu fursatdan foydalanib kuyov bolamizga baxt tilayman. Baxtli bo'ling kuyov bola. Baxtli bo'ling. Ukamiz Mashrabjonning nomidan Nodirbek, Asadillo shular nomidan ham sizga baxt tilayman. Baxtli bo'ling ukajon. Shunday baxt topkiniki o'zga bir odam sen tufayli baxtsiz bo'lib qolmasin. Shunday baxt topkiniki porloq tolayey faqat o'zingga emas hammaga yoqsin. Baxtingga baxt tilab baxtlik odamlar ortingdan havaslar shodlanib boqsin. Baxtingga baxt tilab baxtlik odamlar ortingdan havaslar shodlanib boqsin. Ikki oshiq o'xshar yulduzlar aro uchib yurgan yo'lda sayyoralarga. Ikki oshiq o'xshar yulduzlar aro uchib yurgan yo'lda sayyoralarga. Sevgi fazosida ular bor tanha, sevgi fazosida ular bor tanha, beparvo yerdagi ovoralarga. Beparvo yerdagi ovoralarga. Sevgi yaproqlarning shitilashidir. Siz esa yana kelar ayvonda peshvoz, siz esa yana kelar ayvonda peshvoz, chuchvara chugasiz tog'oralarga. Hadeb dars o'qiysiz bechoralarga. Yoshlariga bering olaman muhabbat arshida ursinlar javlar. Ey seni go'zal singlim oshiq ekan jon, ey seni go'zal singlim oshiq ekan jon, oq yo'li saodatli sitoralarga. Baxtli bo'ling, oq yo'li saodatli sitoralarga. Oq yo'li saodatli sitoralarga.